ozoda nursaidovaning farzandi bormi xonanda ozoda nursaidova singlisining o'g'li suratini sahifasiga joylab umring uzoq bo'lsin bolajonim deb yozdi bola uniki emasligini bilmaydigan followerlari xonandadan farzandingiz bormi deb so'ray boshladi ozoda nursaidova intervyulardan birda shaxsiy hayoti borligi lekin uni ommaga ko'rsatishni istamasligi haqida so'zlab bergan edi ociqchaiga gaplashamiz deb kelishganmiz keiuman aytman hech qachon oihora hazil huzuldi bir ikkita do'stlarim shund sugrib olgan hazil huzldajurnalists lekin man hech qachon oila haqida o'sha payt siz ko'rgan tanigan paytda ham gapirmasdim gapirmagansiz orqangizda qancha yurganmi hech qachon shaxsiy hayotimni kun tartibi gapirmaganman hozir ham tushunmay qoldim lekin so'raganlar uchun mayli ozgina ayting <Happinessunting> yangi <of> yangi joyida man ko'p nimalarga ham yozishadida izohlarda izohlar man shaxsiy hayotim bor albatta lekin bu narsani hal ochiq qilib masalan haligi o'zbekchasiga qilib hamma yoqqa ovoza qilib emas lekin shaxsiy hayotim bor aslida endi onam man ba'zi paytda shu onamga qarab o'tiramanda agar onam bo'lmaganda man o'zbekistondan ancha oldin ket man yashiradigan joyim yo'q detmoqchimanki o'sha endi baribir o'n to'rt yil o'zi emasda o'n to'rt yil osha o'zinizn kasbingizni qilolmasliiz juda og'irj qiynalganlarni baribir bildirmasadan ham his qildingiz o'sha paytlari endi mani qo'limdan san'atdan boshqa hech narsa kelmaydi hech narsa kelmaydi undan ham tashqari bir tashqi atrofingizdagi insonlarni bir munosabati ham bor u yana o'sha narsani kuchaytiradi o'sha kezlarida agar onam bo'lmaganlarda mn boshqa sohani bilmadim lekin onam bo'lganlar uchun uchundalda bo'lib turdilar onamga mandandi bo'ldim onam qaritdida shushu o'n to'rt yil onam onam mandan ham ko'ra onam qaridi ijtimoiy tarmoqlarda o'n oltinchi aprel kuni vafot etgan o'zbekiston xalq artisti mirza azizovning rafiqasi tojibar azizovaning bir necha yil avval bergan intervyusi tarqalmoqda unda tojibar azizova yulduz usmonovaning xasta bo'lma qo'shig'ini eshitib yig'lagani hamda mirza azizov juda ko'p ishlashi haqida gapirgan Men shu 2 yil oldingi yulduz usmonovani konsertini televizorda ko'rganimda o'sha xasta xasta bo'lma jonim o'sha rosa yig'ladim chunki mirza akam oxirgi paytlari ham uchrashuvlari ko'p tinmaydilar ham teatrda ham direktorlar ham rol o'ynaydilar kinolarga tushadi kliplarga tushadilar shunaqa bo'ladiki mirza akamga charchab kelganda biz bir gaplashib yaxshi keldizha boshqa narsaga o'ta olmaydigan paytlar bo'ldida shunaqa maza yoting deyman yoting mirza aka shart yig'ishtiring ishingizni bir hafta yoting o'n kun yoting ertangda maza bo'lib qolsa mazasiz kotsa bu narsalar sizga as otmaydi desa yo'q mirza akam bilasizmi bu narsa vatan tuyg'usi degan mirza akamda juda yuqori assalomu alaykum ohilaxon yaxshimisiz qizim charchamayyuribsizmi biz oilaviy kovid bo'lib zang'itaga tushib qoldik hammamiz oilaviy yotibmiz man sal og'irroqman toiopa ancha yaxshi xudo xohlasa keyingi konsertlaringizda albatta boramiz sizni juda hurmat qilamiz siz ajoyib odamsiz pokiza insonsiz konsertlarni yaxshi o'tkazib uoring xudo fayzli ilohin bersin ustozlarni yo'lidan ham o'tib keting sog' bo'ling albatta keyingilarda boramiz e'tibor berib taklif qilganingiz uchun rahmat sog' bo'ling sinim salomat bo'ling duo qilib turing bizniham konsertlaringizda katta rahmat senim qodirxon seriali ijodkorlari mirza azizovning xonadoniga tashrif buyurdi assalomu alaykum hammaga buyurdioraka g'animat odam juda <skrisa> g'animat bor hammamiz qadrimiz bir birimizni qadrimizga yetishimiz kerak assalomu alaykum baz ustoz miz akamni xotaaashilarig keldik jonlar janat bo'lsin oiatlari obod bo'lsin oilalariga sabr tilaymiz mana go'zalsalomu <skrisa> alaykum hammaga bugu ustozni uylariga tashrif buyurdimularni oila a'zolariga hama doniyor aka bir yuz ellik besh ming so'mering tiktokchi ozod xurramov dubaydagi osmonbar binodan sakrab shahar uzra parvoz qildi hammaga salom o'rtoqlar Men lill xuram bugun smartfonlar bola anaqasini ishlatganda tekstni atib tushaman kim tushunsa tushunmoladi а так вообще qo'rqinchli mana shu yerdan mana bundoq tushishni man просто orzu qildim и buunhman horbilan birga oh my god

Bunda 100 milyondan artan insanla bir kameraman uçağı için kampanya kalkar, asıbat bağlar. Aaaa! Aaaa! Eee... koşmak bu smart bağlardır, ben de gidiyorum. Ahahahah! Oh my God! we're on the push up. oh my god O'zbekistonli ya'ni bizani yurtdoshlarimiz dubayda smart bola uh, it kompaniyasini ochishgan No. gapirnigtgan bu issiq bu sovuq bu yaxshi bu yomon deb dunyoni tanitganim xafa bo'lsam yo kasal bo'lsam joni jizillagan mehribonim issiqda sovuqda qolgan chog'im soyaboni chog'imda ko'zimga qarab mo'ltiragan halolim arzimas arzimas mayda tashvishlarni deb dunyoga dod faryod solgan chog'imda sabr bilan yo'l ko'aanustoim sizni do'st ekanligingizni bilishim uchun shuncha xiyonat ko'rishim aldanishim shart edimi beminnat mehringizni his qilishim uchun minnatli mehribonlarimdan band yeyishim shart edimi men men kuchliman o'z kuchim bilan barcha muammolarni yengdim deganimda de. qanchalar ahmoq ekanman ona siz siz mingta aybim bilan suydingiz ular bitta aybim uchun mendan kechishdi siz men uchun hayot va zavq daraxtisiz men siz uchun nima qildim xizmatingizda bo'ldim yelkamda ko'tardim sog'indim bolam desangiz ishim ko'p dedim bir gapni bilmay ikki marta qaytarsangiz siltab berdi kech ochilgan ko'zlarimdan o'ping yosh <laughs> quyilgan yuzlarimdan silayg